Hamma yaxshi narsa bolajonlar uchun. Bu shiorni chindan ham hayotga tatbiq etmoqchi bo'lsak, kelajak avlodga eng yaxshi narsalarni ilmog'imiz lozim. Bolalarimizning kelajakda salohiyatli inson bo'lishlari faqat va faqat bizga bog'liqdir. Navruz radio kanali orqali yakshanba kuni soat 8:00 da efirga uzatilayotgan Bolalar dunyosi eshitirishining iymon uchquni deb nomlanmish sahifasi bu borada bolajonlarimizga katta yordam beradi. Bolalar tilida so'zlab berilajak hikoyalar, kelajak avlodning bilishi lozim bo'lgan qoidalar nafaqat kichkintoylarimizga balki katta yoshlilar uchun ham yetarli saboq bo'ladi degan umiddamiz. Iymon uchquni dasturi yakshanba kuni soat 8:00 da. Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Bolalar dunyosining iymon uchquni deb nomlanmish sahifasi yana efirda. Har bir odam o'zi yaxshi ko'rgan narsasini yaxshi ko'rgan odamiga ham ilinishi kerak. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Shuning uchun ham sahifamiz orqali yaxshi ko'rgan narsalarimizni sizga taqdim etamiz. Akalarimiz nimani yaxshi ko'rishar ekan deb hayron bo'layotgandirsiz. Bo'lmasa eshiting nimalarni yaxshi ko'rishimizni. Bizning eng yaxshi ko'rgan yo'limiz odamlarni to'g'ri yo'lga boshlovchi islom dinidir. Bu din butun dunyo odamlarining baxtli yashashlari uchun xizmat qiladi. Nafaqat bu dunyoda, balki narigi dunyoda ham shu yo'lda yurganlar salomat qolishadi. Jannat bog'chalariga yo'l oladilar. Biz ham Allohning go'zal bog'lariga kirishni xohlaymiz. Sizni yaxshi ko'rganimiz uchun siz bilan birgalikda bo'lmoqni xohlaymiz. Iymon uchquni dasturi orqali aytiladigan barcha so'zlarga quloq soling. Uning to'g'ri so'zlar ekaniga ishoning va kelajakda bu nasihatlarga amal qiling. Shunda siz u biz Alloh yaxshi ko'rgan bandalar qatorida payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning shafoatlariga loyiq bo'lamiz. Jannat ahliga aylanamiz. Iymoniy darslarimizni va ibratli hikoyalarimizni diqqat bilan tinglang. 16-chi dars. Jannat qanday joy? Eh, jannat, jannat. Bolalar, bilasizlarmi, jannat qanaqa joy? Agar men hozir jannat haqida gap boshlasam, gapim hech tugamaydi. Ammo mayli kelinglar, sizlarga ozgina gapirib berayin. Qolganini katta kitoblarni o'qiganda o'zingiz bilib olasizlar. Sizlarga tushuntirish uchun jannatni qaysi boqqa, qaysi go'zal shaharga o'xshatsam ekana? Yo'q, uni hech narsaga o'xshata olmayman. Chunki bu dunyoda jannatga o'xshaydigan hech bir joyning o'zi yo'qdi. U shunaqa ham chiroyliki, so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi. U yerga faqat borib ko'rish kerak. Ana shunda bilasiz jannatning qanaqa ekanligini. Jannatda ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan, odamning xayolidan o'tmagan narsalar bor deganlar payg'ambarimiz. Jannat hozir bormi? Ha, jannat hozir bor. U 7 qavat osmonning ustida, Alloh arshining ostida. U nihoyat chiroyli bog'lardan, sharqirab oqayotgan daryolardan, ajoyib shahar va mamlakatlardan, soya salqin oromgohlardan iborat. Jannatga kirgan odam bu dunyoni unutib qo'yay deydi. Hech qaytib chiqqisi kelmaydi. Uning kattaligi qandoq aytaymi? 7 qavat osmon bilan yerining hammasi qo'shilsa ham jannatga teng bo'la olmaydi. Jannat ana shunaqa katta. Uning xushbo'y hidi 100 yillik yo'ldan kelib turadi. Jannat qavat-qavat bo'lib yaratilgani bo'lib, uning eng yuqorisi Firdavs jannati deb ataladi. Bu dunyo yo'q bo'lib ketadi, ammo jannat hech ham yo'q bo'lmaydi. Jannatning 8 ta darvozasi bor. Ular shunaqa kattaki, bu cheti bilan u chetining orasi 40 yillik yo'l. Jannat darvozasining oldiga birinchi bo'lib Muhammad sallallohu alayhi va sallam keladilar. Jannat u kishiga ochiladi. Jannatga eng avval shu zot kiradilar. Keyin u kishining ummatlari, biz musulmonlar kiramiz. Shundan so'ng boshqa payg'ambarlarning ummatlari kirishadi. Din yo'lida halok bo'lgan shahidlar, ilmiga amal qilgan olimlar, kambag'allarni yaxshi ko'radigan boylar va sahiylar jannatga birinchilar qatorida kiradilar. Jannat ahlining eng ko'p kambag'allar va ko'p zulm tortgan kishilar bo'ladilar. Ota-onasining duosini olgan odamlar
erini rozi qilgan ayollar, xushmuomila kishilar ham jannatga tezroq kiradilar. Jannatning 100 darajasi bor. Insonlar bu dunyoda qanchalik chiroyli va ko'p amal qilganlariga qarab turli xil darajada joy oladilar. Jannatning havosi juda ham yoqimli. U sovuq ham emas, issiq ham emas. Doimo xuddi bahordek bo'lib turadi. Ertalab kun chiqish oldidan bo'ladigan nahor vaqti bor-ku, jannatda ana o'shanaqa toza va pokiza holat bo'ladi. U yerda quyosh bo'lmaydi, ammo Allohning nuri bilan hamma yoq yop-yorug' bo'lib turadi. Bolajonlar, jannatning mevalariga kelsak, ularning necha ming xil ekanini Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Ular hozir g'arq pishib, jannatdagi odamlarni kutib turibdi. Ular hech qachon aynimaydi, sasimaydi. Tik turib uzaman desangiz ham, o'tirgan yeringizda uzaman desangiz ham, yonboshlab yotib uzaman desangiz ham, jannat mevalari sizning oldingizga kelib turadi. Bittasini ussangiz, uning o'rniga darhol ikkita meva paydo bo'lib qolaveradi. Ular shunaqa ham shirinki, mazasi og'zingizdan hech ham ketmaydi. Agar go'sht yegingiz kelib qolsa, oldingizga turli qushlar uchib kelishadi va tilga kirib, sizga o'zlarini tanishtira boshlaydilar. Men falon qushman, falon narsadan yeb katta bo'lganman, go'shtim rosa shirin, meni yeng deydi bittasi. Men falon falon gullarni yeb o'sganman, mening go'shtim juda ham shirin, meni yeng deydi boshqasi. Siz qaysi birini tanlasangiz, u o'sha zahoti pishib, tillalaganda oldingizga keladi. Yeb bo'lishingiz bilan u yana tirilib, uchib ketaveradi. Jannatda bitta odamga mingta xizmatchi bo'ladi. Ular har gal ovqat olib kelishganda, 70 xil tillolaganda turli ovqatlar, son-sanoqsiz qadahlarda ichimliklar keltirishadi. Tanlagan taomingizdan istaganingizcha yeyaverasiz. Xohlagan ichimligingizdan miriqib ichaverasiz, qorningiz to'lib ketmaydi. Ovqatdan keyin hojat ushatish, yozilish bo'lmaydi. Yegan ovqatingiz yengil terga aylanib, o'zi chiqib ketaveradi. Tanangizdan chiqqan terdan ajoyib atirning hidi keladi. Jannatda burun qoqish, tuflash, yo'talish, shamollash, kasal bo'lish yo'q. Alloh u yerda hamma odamlarga yangidan tana paydo qilib beradi. Badaningizda qon, yiring, balg'am bo'lmaydi. Nafas olib, nafas chiqarganingizda og'zingizdan o'z-o'zidan hamd sano va tasbih chiqaveradi. Jannatda har bir insonga ovqat yeyish, ichish va boshqa ishlar uchun 100 odamning kuchi berib qo'yiladi. Bunday yaxshiliklar bu dunyoda harom narsalar yemagan, harom ishlarni qilmagan, Allohu Rasulining aytganlarini qilib o'tgan, nafsini tiygan insonlar uchun tayyorlab qo'yilgan. Bolajonlar, jannatga kirishda kampirlar yosh qizlarga aylanadilar, chollar yigit bo'ladilar, soqollari bo'lmaydi. Jannatda hamma odamlar bir xilda, 33 yoshda bo'ladilar. Hech ham qaramaydilar, o'lmaydilar. Doimo yosh va chiroyli bo'lib yuraveradilar. Jannatda bir bozor bo'ladi, u yerda hech nima sotilmaydi, ammo har xil chiroyli odamlarning suratlari bo'ladi. O'sha yerga borib, qaysi surat sizga yoqsa o'shani tanlaysiz. Siz o'sha suratdagi chiroyli odamga aylanasiz. Shunday qilib hamma o'zi xohlagancha chiroyli bo'lib qoladi. Jannatda bitta dengizda suv, bitta dengizda sut, yana bir dengizda asal, boshqa dengizda boshqa ichimliklar bo'ladi. Ana o'sha dengizlardan daryolar oqib yotadi. Daryolar uylarning ostidan oqib o'tadi, ammo hech kimga zarar qilmaydi. Odamlar uylardan turib tomosha qilib o'tiradilar. U yerda yana bir daryo bor. U daryoning labida chiroyli qizlar bo'ladi. Ular juda chiroyli ovoz bilan ashula aytishadi. Odamlar kelib ularning ashulalarini eshitadilar. Bunaqa ovozni dunyoda hali hech kim eshitmagan. O'sha qizlardan qaysi biri kimga yoqib qolsa, Alloh uni o'sha odamga hadiya qiladi. Uning o'rniga Alloh o'sha zahoti yana boshqasini yaratib qo'yadi. Alloh har bir kishi uchun xizmat qilsin deb jannatda 72 qiz sovg'a qiladi. Ularning 2 bu dunyodagi qiz ayollardan, 70 jannat hurlaridan bo'ladi. Jannatda xotin-qizlar ham mu'min musulmonlardan o'zlari xohlagan kishilari bilan birga bo'ladilar. Ularga ham Alloh juda ko'p yaxshiliklarni tayyorlab qo'ygan. Bolajonlar, jannatda bir daraxt bor. Agar uning tagida ot bilan 100 yil chopsangiz ham soyasi tugamaydi.
Ha aytganday, jannatda qanotli uchar otlar bo'ladi. Unga minsangiz sizni uchirib ketadi. Ammo yiqitib yubormaydi, olib qochib ketmaydi. Qayerga desangiz, xob deb olib borib, sizni tomosha qildirib yuradi. Bu dunyoda kam amal qilgan, jannatga hammadan keyin kirib, eng oz mukofot oladigan odamni aytib beraymi? U odamga jannatda beriladigan bog'lar, gulzorlar, shahar va mamlakatlar hozir biz yashab turgan dunyo bilan barobar bo'ladi. Keyin unga shu dunyodan yana 10tasi beriladi. Ana ko'rdingizmi? Jannatdagi eng oz mukofot shunaqa bo'lsa, endi rosa ko'p amal qilgan odamga beriladigan mukofotni qanday tasavvur qilib bo'ladi? Jannatning shahar va ko'chalari, saroy va qasrlari, hovli va uylari oltin kumushdan, yoqut va zabarjaddan, marvarid va zumraddandir. Yerida chang va kirlar yo'q, tuprog'i yoqimli hid taratadigan za'farondir. Xullas, odamlarga nima yoqadigan bo'lsa, hammasi jannatda muhayyo qilingan. Ularga nima yoqmaydigan bo'lsa, hammasini do'zaxga olib kirib qo'yilgan. Jannatdagi eng katta ne'mat va mukofot shuki, hamma mu'minlar Allohni o'z ko'zlari bilan ko'radilar. U bilan yuzma-yuz turib, salomlashadilar, gaplashadilar. Bu eng ulug' baxtdir. Demak, biz jannatda Allohni va payg'ambarimizni ko'ramiz. Avvalda o'tib ketgan mu'min ota-bobolarimiz, momo-buvilarimizni ham inshaalloh jannatda topamiz. U yerda har bir odam o'zining yaxshi ko'rgan odamlari, do'stlari bilan birga yashaydi. Ammo jannatga yetish uchun inson bu dunyoda haq yo'lda bo'lishi, qiyinchilik va sinovlarga chiroyli sabr qila olishi kerak. Gapiraman desam rosa gap ko'p. Ammo vaqt kam. Bolalar, bolajonlar, yaxshisi o'zingiz tezroq kitob o'qiydigan bo'linglar. Shunda yana ko'pgina narsalarni bilib olasizlar. Eng zaruri sizlar jannatga kiradigan yaxshi bolalar va yaxshi qizlar bo'linglar. Ilmli, odobli, ibodatli, taqvoli, mehnatsevar, sabrli va qo'rqmas insonlar bo'lib o'singlar. Xo'pmi? Yashanglar. 16-chi qoida. Biz yashayotgan dunyo qiyomat kuni yo'q bo'lib ketadi. Shundan so'ng Alloh mu'minlarni jannatga kiritadi. Jannat bu dunyoda Allohga iymon keltirib ibodat qilgan, pokiza hayot kechirgan, sabrli, g'ayratli va jasur musulmonlar uchun tayyorlab qo'yilgan. Musulmonlar jannatda abadiy rohatda yashaydilar. Demak, bolajonlar, sizlarga savollarimiz quyidagicha. Birinchisi, payg'ambarimiz jannatni qanday ta'riflaganlar? Jannat hozir qayerda? Ikkinchisi, jannatga eng avval kimlar kiradi? Uchinchisi, jannat haqida nimalarni bilasiz? To'rtinchisi, jannatga kirish uchun nima qilish kerak? O'n yettinchi dars. Musulmon bola qanday bo'ladi? Hurmatli bolajonlar, biz sizlar bilan ko'p narsalarni o'qib o'rgandik, o'rganyapmiz, bilmaganlarimizni bilib oldik va bilib olyapmiz. Endi musulmon bola doim amal qilib yuradigan qoidalarni birma-bir sanab o'tmoqchimiz. Sizlarga oson bo'lishi uchun bu qoidalarni bir necha qismga bo'lib o'rganamiz. Birinchi qoida. Musulmon bola Allohga va Rasulullohga iymon keltirgan bo'ladi. Hammadan ko'ra ko'proq u ikkovlarni yaxshi ko'radi. Ular buyurgan amallarni ixlos bilan to'liq bajarib, savobini har kuni ko'paytirib boradi. Ibodat vaqti bo'lganda yalqovlik qilmaydi. Yaxshi ishlarga buyurilganda bo'yin tovlamaydi. Allohning dunyo va oxiradagi azobidan qo'rqib turadi. Gunohlariga tavba qiladi, islom qaytargan ishlarni hech ham qilmaydi. Allohdan o'zini, ota-onasini, qarindoshlarini, ustozlari va birodarlarini do'zaxdan asrashini, jannatga kiritishini so'rab yuradi. Ikkinchisi, musulmon bola yaxshi boladir. U ota-onasini yaxshi ko'radi. Ularni doimo xursand qilishga harakat qiladi. Mabodo bilmasdan xafa qilib qo'ysa, darrov kechirim so'raydi. Ish buyursalar, xo'p bo'ladi deb bajaradi. Ularning duolarini oladi. Biror ish qilayotgan bo'lsalar, qarashib yuboradi. Ota-onaning oldilarida odob bilan turadi. Uchinchisi, musulmon bolaning badani va yuz qo'llari toza kiyimlari ozoda bo'ladi.
u tırnaqlarını, saçlarını ko'p o'stirib yubormaydi. Xonalarini, o'zining ko'rpa yostiqlarini pokiza saqlaydi. Yechgan kiyimlarini chiroyli qilib taxlab qo'yadi. Dastro'molni g'ijim qilib yubormaydi, kitob daftarlarini kir qilmaydi. Uydagi ishlarni o'zi bilib-bilib qilaveradi. To'rtinchisi, u aka-ukalari, opa-singillarini hurmat qiladi. Qarindoshlarini ko'rib keladi, chunki Alloh qarindoshlar bilan yaxshi aloqada bo'lishga buyurgan. Yaqinlardan uzilib qolgan odam jannatga kirmaydi deyilgan hadislarda. 5-chisi, musulmon bola doimo ilm oladi. Har kuni kitob o'qiydi, dars qiladi. Qur'on suralarini, zikr duolarini yodlab yuradi. Iloji boricha televizorni kam ko'radi. Maktab darslarini yaxshi o'zlashtiradi. Islomiy va dunyoviy ustozlarni qattiq hurmat qiladi. O'zining bilganlarini boshqalarga o'rgatadi. 6-chisi, ma'lumki, har bir ishning o'z odobi, qoidasi bo'ladi. Musulmon bola ana shu odoblarning hammasini bilib oladi. Yurish-turish, mehmon kutish, boshqalar oldida o'zini tutish, odamlar bilan gaplashish, o'tirish, ovqat yeyish, uxlash va hokazo ishlarida Payg'ambar alayhisalom ko'rsatgan sunnatlarni o'rganib, ularga amal qiladi. 7-chisi, musulmon bola shirin so'z bo'ladi. U ustozidan, kitoblaridan va odobli insonlardan chiroyli so'zlarni gapirishni o'rganib boradi. Ukalariga, o'zidan kichkinalarga muloyim, yumshoq gapiradi. Jahli chiqsa ham baqirib, jerkib bermaydi. Hech kim bilan janjallashmaydi. Hech kimning ko'nglini og'ritmaydi. 8-chisi, musulmon bola qo'ni-qo'shnilarni hurmat qiladi. Hammaga birinchi bo'lib salom beradi. Kasallar va keksalardan hol-ahvol so'raydi. Ularga yordam qiladi. Boshqalarning iltimoslarini o'zining ishidan avval bajarishga harakat qiladi. Musulmon bola isrofgarchilikdan saqlanadi. O'zining ham boshqalarning ham narsalarini ehtiyot qiladi. Tahoratda va boshqa ishlarda suvni oz-ozdan ishlatadi. Kerak bo'lmayotgan chiroqlarni o'chirib yuradi. Daftarlarni to'lg'izmay tashlab yubormaydi. 10-chisi, musulmon bola uyat ishlarini qilmaydi. Uyat, avrat yerlarini hech kimga ko'rsatmaydi. Boshqaning ham avratiga qaramaydi. Yomon suratlar va yomon kinolarni ko'rmaydi. Yomon bolalar bilan o'ynamaydi. Bironta o'rtog'i gunoh ish qilayotgan bo'lsa, sigaret chekayotgan bo'lsa, karta o'ynayotgan bo'lsa, urushayotgan bo'lsa, so'kayotgan bo'lsa, uni chiroyli so'zlar bilan qaytaradi. Savobli ishlarni qilishga qiziqtiradi. 11-chisi, u hayvonlar va qushlarga, jonivorlarga shafqatli bo'ladi. Ularni bekordan bekorga o'ldirmaydi, urib qiynamaydi, daraxtlarni sindirmaydi, gullar va o'simliklarni yulib toptamaydi. Ularni parvarish qiladi, chunki ular Allohga tasbih aytib turishadi. 12-chisi, yaxshi bola birovning haqidan ehtiyot bo'ladi. Hech kimning narsasini so'ramasdan olmaydi. Boshqaning molini beruxsat olish harom ishdir. O'zining narsasi oz bo'lsa ham, yaxshi bola shunga qanoat qiladi, odamlardan narsa so'ramaslikka harakat qiladi. 13-chisi, musulmon bola sahiy bo'ladi. Alloh bergan ne'matlardan boshqalarga ham ilinadi. Hadiya, ihson, sadaqa qilib yurishni odat qiladi. Baxillik qilmaydi, nafsi buzuq, ochko'z bo'lmaydi. Eng yaxshi narsalarni o'ziga bo'lishini xohlaydigan xudbin ham bo'lmaydi. 14-chisi, u o'ziga ozgina yaxshilik qilgan odamga ham rahmat aytadi. Yaxshilikni unutmaydi va uni kattaroq qilib qaytarishga intiladi. Ammo o'zi kimgadir yaxshilik qilgan bo'lsa, undan rahmat kutib yurmaydi. Bu ishi uchun savob berishini Allohdan so'raydi. 15-chisi, u hech kimga hasad qilmaydi. Biror bolaning ilmi yoki narsalari unikidan ko'proq va chiroyliroq bo'lsa, unga g'ayriligi kelmaydi, balki havas qiladi. Allohdan o'ziga ham shunaqa narsalarni berishini so'raydi. Alloh unga nimalardir bermagan bo'lsa xafa bo'lmaydi. Boriga shukr qilib yuradi. Shunda Alloh unga ham o'z ne'matlaridan yanada ko'proq beradi. 16-chisi, yaxshi bola biror insonning yaxshi ish qilayotganini ko'rsa, darrov uning aybini topishga harakat qilmaydi. Aksincha, shu yaxshi ishdan o'ziga foyda bo'lmasa ham, uni maqtab, duo qilib qo'yadi. U boshqalarga foydasi tegadigan yaxshi ishlar uchun ham xursand bo'ladi. Chunki yaxshi ishlarni
Alloh yaxshi ko'radi. 17-tinchisi yaxshi bola namozxonlarning ayblarini xuddi o'zinikidek berkitadi. Bir musulmonning kamchiligini ko'rib qolsa, uni hech kimga gapirmaydi. Agar iloji bo'lsa, o'sha odamning o'ziga chiroyli qilib tushuntiradi. Musulmonning xatosini bahona qilib, uni ayblab yurish kofirlarga xizmat qilish bilan barobardir. 18-inchisi yaxshi bola o'zining birodarlarini qadrlaydi. Ulardan biri bilan xafalashib qolsa, tezda yarashib oladi. Do'stlar haqida yaxshi gumonda bo'ladi. Turli bahonalarni qilib, ulardan aloqani uzmaydi. Agar o'zi xatoga yo'l qo'ygan bo'lsa, aybini tan olib, darhol kechirim so'raydi. O'z birodaridan aloqasini uzib yuborgan odam ilmli bo'lsa ham yaxshi odam bo'la olmaydi. 19-inchisi musulmon bola sal kattaroq birodaridan o'ziga nisbatan biror xato o'tganini ko'rsa, yoshini hurmat qilib, unga qattiq so'z aytmaydi. Uning oldida o'zini kamtar va odobli tutadi, orqasidan gapirmaydi. 20-inchisi yaxshi bolaning chehrasi ochiq bo'ladi. Achchig'i kelganda aftini bujmaytirib, labini cho'chchaytirib olmaydi. Qovog'ini solib yurmaydi. Uning hayotida biror noxush ish sodir bo'lib qolsa, u Allohning taqdiridan bo'ladi. Xomrayib olish esa taqdirdan norozi bo'lish, Allohga va odamlarga zarda qilishga o'xshaydi. Bunaqa sifatli odamni Alloh yaxshi ko'rmaydi. Musulmon bola odamlarga nim tabassum bilan chiroyli muomala qiladi. U hech qachon uf tortmaydi. Har qanday holatda ham Allohga hamd aytib yuradi. 21-inchisi musulmon bolaga ota-onasi, ustozi, birodarlari yoki yoshi kattalar nasihat qilishsa, jim turib eshitadi. Gap qaytarmaydi, balki ularga rahmat aytadi. Qaysarlik qilib, o'z bilganida turib olmaydi. Mutakabbir kimsa esa nasihatni yoqtirmaydi. 22-inchisi musulmon bola diniy va dunyoviy ishlarini kattalar bilan maslahatlashmasdan qilmaydi. Ota-onasiga, ustozlariga, boshliqlariga itoatda bo'ladi. Chunki beboshlik va itoatsizlik musulmonlarning ishlariga zarar yetkazadi. 23-inchisi yaxshi bola maqtanchoq bo'lmaydi. U hammadan ko'ra ko'proq narsani o'qigan, bilgan bo'lsa ham, o'zini hali juda oz narsa bilaman deb hisoblab yuradi. Ba'zi odam o'zicha men ko'p narsa o'qiganman, ko'p narsani bilaman, men boshqalardan ustunroqman deb o'ylaydi. Doimo o'zini ko'rsatgisi kelib turadi. U mutakabbir va aqli kam odamdir. 24-inchisi yaxshi bola birovlarni masxara qilmaydi. Tilini chiqarib, labini burib, ko'zini qisib yoki qo'li bilan ishoralar qilib odamlarni kamsitmaydi. Hech kimning ustidan kulmaydi, boshqalardan o'zini katta tutmaydi. Ko'chalarda chekkayib yurmaydi. 25-inchisi yaxshi bola hamma ahli sunna musulmonlarni yaxshi insonlar deb hisoblaydi. O'zining ustozidan boshqa ustozda o'qiyotgan bolalarni ham birodar deb biladi. Odamlarning tinch, totuv hayot kechirishlarini xohlaydi. Boshqacha fikrli insonlar bilan ham murosa qilib, chiroyli gaplasha oladigan bo'ladi. Befoyda tortishuvlardan uzoq yuradi. Hech kimga zulm qilmaydi. U hatto kofir odamning zulmga uchraganini ko'rsa ham unga yordam beradi. 26-inchisi musulmon bola chidamli bo'ladi. Mashaqqatni sabr, ibodat, duo va mehnat bilan yengadi. Ba'zilarga o'xshab jizzaki, injiq, qo'rqoq, besabr bo'lmaydi. Qiyinchilik kelishiga do'stlaridan biri sababchi bo'lgan bo'lsa ham, uni ayblashga boshlamaydi. Do'stni ayblash uyatsizlikdir. Musulmonlar bir-birlarining xatolarini kechiradilar. Besabr, iymoni zaif odam esa o'zini oqlash uchun boshqalarni qoralab yuradi. 27-inchisi musulmon bola tiliga ehtiyot bo'ladi. O'zining va musulmonlarning sirlarini saqlaydi. Boshqaning sirini bilishga urinmaydi. Birov xat yozayotgan bo'lsa, uni o'qib turmaydi. Ota-onasi va ustozlari gapirmagin degan gaplarni hech kimga gapirmaydi. Ba'zi bolalarning esa og'izlari bo'sh bo'ladi. O'ylamasdan gapirib, o'zlariga ham, boshqalarga ham zarar yetkazadilar. Musulmon bola rost gapiradi, ammo dushmandan saqlanish uchun yolg'on gapirish ham mumkin. 28-inchisi musulmon bola dov yurak bo'ladi. Kofir, munofiq va fosiqlardan qo'rqmaydi. Faqat Allohdan qo'rqadi. Allohning do'stlarini do'st, dushmanlarini dushman deb biladi. Dushmanlarning hiyla va zararlaridan ehtiyot bo'ladi. Iloji bo'lsa ular bilan murosa qiladi. Dinga zarar yetkazayotgan bo'lsalar ularga qarshi kurashadi. Islom va iymonni tili, moli
va bor kuchi bilan kerak bo'lsa joni bilan himoya qiladi. 29-si, u hamma sohada iymon, ilm, ibodat va aqlda kuchli bo'ladi. O'zbek, arab va chet tillarini puxta bilishga intiladi. Kompyuterda ishlashni biladi, badan tarbiya bilan shug'ullanib, jismonini kuchayib boradi. Suvda suzish, otda chopish, o'q otish va kurash tushishni o'rganadi. Ba'zida futbol o'ynab turadi. 30-si, musulmon bola islomni xalq o'rtasida tarqatishga o'z hissasini qo'shadi. Islomning bir qismiga emas, hammasiga amal qiladi. Chunki bizning dunyo va oxiratdagi saodatimiz islom dinimizga bog'liqdir. Qachon islom dini kuchli, aziz va mukammal bo'lsa, biz ham o'shanda kuchli va aziz bo'lamiz. Mana aziz bolajonlar, bugungi hikoyamiz ham, bugungi xitobimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarning hammangizga baxt saodat yor bo'lsin. Ilmiga amal qiladigan yaxshi insonlar bo'lib yetishinglar. Bu dunyoda baxtli hayot kechirib, oxiratda jannatga kirish sizlarga ham, bizga ham nasib bo'lsin. dars. Yaratish xususiyati kimda? Hurmatli ota-onalarga mana shu darsni bir hafta asnosida farzandlarining tetik bo'lib turgan vaqtini bilib, hamda o'zlari ham erinmasdan turli shirin yo'llar va chiroyli uslublar bilan o'rgatishlari tavsiya qilinadi. Biz bundan buyon darslarimizni savol-javob uslubida tayyorlaymiz. Bu bolaning zehniga o'rnashib qolishi uchun ancha oson kechadi. Birinchi savol. Bolajonim, seni kim yaratgan? Javob: Alloh yaratgan. Ikkinchi savol. Yer va osmonlarni kim yaratgan? Javob: Alloh yaratgan. Uchinchi savol. Yomg'irni osmondan kim yog'diradi? Javob: Alloh yog'diradi. To'rtinchi savol. Bolajonim, senga kim rizq beradi? Mana shu o'rinda rizqning nimaligini savol bilan birga tushuntirib o'tishni tavsiya qilamiz. Javob esa Alloh rizq beradi degani bo'ladi. 5-chi savol. Alloh seni ko'rib, gaplaringni eshitib turibdimi? Javob: Alloh meni ham, boshqa barcha narsalarni ham ko'rib, eshitib turadi. 6-chi savol. Og'rib, kasal bo'lib qolganingda kim seni tuzatadi? Meni yaratgan Robbim tuzatadi. Quyoshni kim yaratgan, bolajonim? Quyoshni Alloh yaratgan. Quyoshni kim chiqarib, kim uni bottiradi? Alloh uni chiqarib, Alloh uni bottiradi. Kim kunduzni qorong'u qilib, kim qorong'uni yoritadi? Kunduzni qorong'u qiladi. Yana ham qorong'uni yorituvchi ham Alloh taolodir. Bolajonim, men ham, onang ham musulmonmiz. Seni ham musulmonligingni qanday bilamiz? Javob: La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan gapimdan. Savol: Bolajonim, buning ma'nosi nima? Javob: Allohdan boshqa biron xudo yo'q, Muhammad uning payg'ambari. 'Ibratli hikoyalar. Endi esa bolajonlar, sizlarga payg'ambarlar tarixidan bir necha voqealarni o'qib beramiz. Yaxshilab tinglang, shoyat bu siz uchun ibrat bo'lsa. Bu hikoyalarni tinglab, o'rtoqlaringizga ham so'zlab bering. Ularni ham shunday buyuk insonlar bo'lib o'sishlari uchun duo qiling. Ibrohim Robbisi Alloh ekanini bildi. Chunki Alloh o'lmaydigan tirikdir. Chunki Alloh yo'q bo'lmaydigan boqiydir. Chunki Alloh mag'lub bo'lmaydigan kuchlidir. Ibrohim Alloh oy, quyosh va barcha olamlarning Robbisi ekanini bildi. Alloh taolo Ibrohimni to'g'ri yo'lga hidoyatladi va uni payg'ambar hamda o'zi uchun halil, eng yaqin do'st qildi. Alloh taolo Ibrohimga qavmini islom diniga da'vat etish va ularni butlarga ibodat qilishdan qaytarishga buyurdi. Ibrohim o'z qavmini Alloh yo'liga da'vat qildi. Va ularni butlarga ibodat qilishdan qaytardi.
İbrahim o'z qavmiga, sizlar nimaga ibodat qilasizlar dedi. Qavm, biz butlarga ibodat qilamiz dedilar. İbrahim dedi, sizlar duo qilsangizlar ular eshitadilarmi? Yoki sizlarga foyda yoki zarar beradilarmi? Qavm, biz otalarimizni shunday ibodat qilganlarni ko'rganmiz dedi. İbrahim dedi, men bu butlarga ibodat qilmayman. Balki men bu butlarning dushmaniman. Men o'zimni yaratgan va meni to'g'ri yo'lga hidoyatlaydigan, menga taom berib meni sug'oradigan, kasal bo'lsam menga shifo beradigan, meni o'ldirib qayta tiriltiradigan va barcha olamlar Robbisi bo'lgan Allohga ibodat qilaman. Butlar yaratmaydi va hidoyat qilmaydi. Butlar hech kimga taom ham suv ham bermaydi. Butlar kasal bo'lgan kimsalarga shifo bermaydi. Butlar hech kimni o'ldirib tiriltira olmaydi. Shaharda juda ham katta va juda ham zolim podshoh bor edi. Odamlar bu podshohga sajda qilishar edi. Podshoh Ibrohimning Allohdan boshqa hech kimga ibodat qilmasligini eshitib, g'azablandi va uni huzuriga chaqirtirdi. Ibrohim podshoh huzuriga keldi. Chunki u Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmas edi. Podshoh Ibrohim, "Sening Robbing kim?" deb so'radi. Ibrohim, "Mening Robbim Allohdir" dedi. Podshoh, "Alloh kimdir?" deb savol berdi. Ibrohim hayot beruvchi va o'ldiruvchi zot deb javob berdi. Podshoh, "Meni ham o'ldirib tiriltira olaman" dedi-da, bir kishini chaqirdi va uni o'ldirdi. Boshqa bir kishini chaqirib uni qo'yib yubordi-da, "Men ham o'ldirib tiriltira olaman, ko'rdingmi? Mana bir kishini o'ldirdim, boshqasini qo'yib yubordim" dedi. Podshoh aqlsiz edi. Hamma mushriklar ham shunday aqlsiz bo'ladilar. Ibrohim podshohni ham, qavmini ham tushunishni xohladi va podshohga dedi. "Alloh quyoshni sharqdan olib keladi. Sen uni g'arbdan olib kelchi." Podshoh hayron bo'lib gapirishga so'z topa olmay qoldi. Podshoh xijolat bo'ldi, chunki u javob topa olmagan edi. Ibrohim otasini ham islom diniga da'vat qilishni xohladi va dedi: "Otajon, nega eshitmaydigan va ko'rmaydigan narsalarga ibodat qilasiz? Otajon, nega foyda va zarar bermaydigan narsalarga ibodat qilasiz? Otajon, shaytonga ibodat qilmang. Otajon, Rahmonga ibodat qiling." Ibrohimning otasi achchiqlandi va Ibrohimga, "Meni o'z holimga qo'y. Menga hech narsa dema, bo'lmasa seni uraman" dedi. Ibrohim halim edi. Shuning uchun ham otasiga, "Salomu alayk. Sizga tinchlik bo'lsin. Men bu yerlardan ketib Robbim yo'liga da'vat etaman" dedi. Ibrohim otasiga juda ham achindi. Ibrohim boshqa yurtlarga ketib Robbisiga ibodat qilish va odamlarni Robbisining yo'liga da'vat etishni xohladi. Ibrohimdan qavmi ham, otasi ham, podshoh ham g'azablandi. Ibrohim boshqa yurtlarga ketib, u yerlarda Allohga ibodat qilish va odamlarni Alloh yo'liga da'vat etishni maqsad qildi. Ibrohim otasi bilan xayrlashib, o'z yurtidan ayrildi. Ibrohim rafiqasi Hojar bilan Makka tomon yo'l oldi. Makkada o'tloq va daraxtlar yo'q edi. Makkada quduq va daryolar yo'q edi. Ibrohim Makkaga yetib kelgach, u yerga yerlashdi. Ibrohim rafiqasi va o'g'li Ismoilni tashlab ketdi. Tashlab ketar ekan rafiqasi Hojar dedi: "Begim, qayoqqa ketyapsiz? Bizni shu suv va oziq-ovqat bo'lmagan yerda qoldirasizmi? Yoki Alloh shunga buyurdimi?" Ibrohim "Ha" dedi. Hojar, "Unday bo'lsa Alloh bizni tashlab qo'ymaydi" dedi. Ismoil chanqab ketdi. Onasi unga suv bermoqchi bo'ldi. Biroq suv qayerda? Axir Makkada quduq va daryo yo'q-ku. Hojar suv izlab Safo tog'idan Marva tog'iga, Marva tog'idan Safo tog'iga yugura boshladi. Alloh taolo Hojar va Ismoilga yordam berdi. Yerdan suv otilib chiqdi. Ismoil ham, Hojar ham shu suvdan qoniqib ichdilar. Bu suv to'xtamay chiqa boshladi. Bu Zamzam qudug'i edi. Alloh taolo Zamzamga barokatlar berdi. U suv bugungi kunda hojilar ichib o'z yurtlariga olib ketayotgan Zamzam suvidir. Siz Zamzam suvidan ichganmisiz? Siz Zamzam suvidan qonib-qonib ichganmisiz? Qonib-qonib iching va Ibrohim alayhissalom, Ismoil alayhissalomni bir eslang. Ibrohim sallallohu alayhi va sallam haqidagi hikoyalarimizning davomini keyingi dasturimizda tinglashingiz mumkin. O'n to'qqizinchi dars. Kimni ko'proq yaxshi ko'rish kerak?
Muhtaram ota-onalar, farzandlaringizga bu darslarni ta'lim berishingizda albatta biroz qiyinchiliklarga duch kelasiz. Shuning uchun nasihat qilamizki, biroz mashaqqat sizlarni farzandning tarbiya va ta'limidan uzib qo'ymasin. Hamda sanmanga solib ota-onaga, ona-otaga tashlab qo'ymangiz. Farzandlarga tarbiya va ta'lim berib, ularning dunyo qarashini kengaytirish har bir ota-onaga vojibdir. Qiyomat kunida ota ham, ona ham farzandlarining ta'lim va tarbiyasi to'g'risida albatta so'ralurlar. Demak, bolajon, senga birinchi savolim quyidagicha. Sen eng birinchi kimni yaxshi ko'rasan? Javob: Meni yaratgan, menga rizq beradigan Allohni yaxshi ko'raman. Ikkinchi savol: Bolajonim, Allohdan keyin kimni yaxshi ko'rasan? Javob: Bizning payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'raman. Bolalar faqat Muhammad deb salovat ayta olmasa, shubhasiz bunda ularga gunoh yo'q. Uchinchi savol: Alloh va uning payg'ambaridan keyin kimni yaxshi ko'rasan? Javob: Ota-onamni yaxshi ko'raman. 4-chi savol: Bolajonim, biz kimni do'st tutamiz? Javob: Allohni yaxshi ko'rgan musulmonlarni do'st tutamiz. 5-chi savol: Kimlarni yomon ko'ramiz? Javob: Allohni yaxshi ko'rmaydigan odamlarni yomon ko'ramiz. 6-chi savol: Bolajonim, musulmonlar nima qilishadi? Javob: Namoz o'qishadi. 7-chi savol: Namoz kim uchun o'qiladi, bolajon? Javob: Alloh uchun o'qiladi. 8-chi savol: Payg'ambarimiz uchun ham namoz o'qisa bo'ladimi? Javob: Yo'q, faqat namoz Alloh uchun o'qiladi. 9-chi savol: Musulmonlar yana qanaqa bo'lishadi? Javob: Musulmonlar biror bir kishini nohaq urushmaydi va hech kimni so'kishmaydi. 10-chi savol: Bola akasini, ukasini, opasini yo singlisini ursa nima bo'ladi? Javob: Bunday bola yomon bola bo'ladi. Alloh bunday bolani yaxshi ko'rmaydi. Ibratli hikoyalar. Endi esa bolajonlar, sizlarga payg'ambarlar tarixidan bir necha voqealarni o'qib beramiz. Yaxshilab tinglang, shoyat bu siz uchun ibrat bo'lsa. Bu hikoyalarni tinglab, o'rtoqlaringizga ham so'zlab bering. Ularni ham shunday buyuk insonlar bo'lib o'sishlari uchun duo qiling. Ibrohimning tushi. Bir qancha vaqt o'tgandan so'ng Ibrohim Makkaga qaytdi. Ibrohim o'g'li Ismoilni ko'rib juda ham xursand bo'ldi. Ismoil kichkina bola edi. U chopib o'ynar va otasi bilan sayr qilar edi. Ibrohim Ismoilni juda ham sevar edi. Ibrohim kechalarining birida tushida o'g'li Ismoilni bo'g'izlayotganini ko'rdi. Ibrohim rost payg'ambar edi. Uning tushi ham rost tush edi. Ibrohim Allohning yaqin do'sti Halil edi. Shuning uchun ham u tushida Alloh buyurgan ishni qilmoqchi bo'ldi. Ibrohim o'g'liga: "O'g'lim, tushimda men seni bo'g'izlayotgan holimni ko'rdim. Sen nima deysan?" dedi. Ismoil: "Otajon, sizga qanday amr qilingan bo'lsa, shunday qiling. Inshaalloh meni sabrlilardan biri ekanimni ko'rasiz," dedi. Ibrohim Ismoilni pichoqni olib Mino tarafiga ketdi. Minoga yetib Ismoilni bo'g'izlamoqchi bo'ldi. Ismoil yerga chalqancha yotdi. Ibrohim bo'g'izlash uchun pichoqni Ismoilning bo'g'ziga qo'ydi. Lekin Alloh amr etgan paytida Halilining nima qilishini sinamoqchi edi. Ibrohim Allohni ko'proq sevadimi yoki o'g'li Ismoilnimi? Ibrohim imtihondan o'tdi. Alloh taolo Jibril alayhissalomni jannatdagi qo'chqorlardan biri bilan jo'natdi va Ismoilning o'rniga buni so'y dedi. Alloh taolo Ibrohimning bu ishini yaxshi ko'rdi va musulmonlarni qurbon hayitida hayvon so'yishlariga amr etdi.
Allah o'zining halili bo'lgan Ibrohimga salovat va salomlar yollasin. Allah uning o'g'li Ismoilga ham salovat va salomlar yollasin. Ibrohim yana safarga chiqdi. Va biroz muddat o'tgandan so'ng qaytib keldi. Ibrohim Allah uchun uy qurmoqchi bo'ldi. Uylar ko'p edi, biroq Allohga ibodat qilinadigan bironta ham uy yo'q edi. Ismoil ham otasi bilan Alloh uchun uy qurmoqchi bo'ldi. Ibrohim va Ismoil tog'lardan toshlarni tashidilar. Ibrohim va Ismoil o'z qo'llari bilan Ka'bani tikladilar. Ibrohim Allohni yod qilib, unga duo qilar edi. Ismoil ham Allohni yod qilib, unga duo qilar edi. Robbimiz bizdan buni qabul et. Dar haqiqat, sen eshitguvchi va biluvchi zotsan. Alloh taolo Ibrohim va Ismoildan qilgan ishlarini qabul qildi. Alloh taolo Ka'baga barokatlar yog'dirdi. Biz har bir namozimizda Ka'baga yuzlanamiz. Musulmonlar haj kunlari Ka'ba tomon safar qilib, uni tavof qiladilar va uning oldida namoz o'qiydilar. Alloh taolo Ka'baga barokatlar yog'dirdi. Alloh taolo Ibrohim va Ismoildan qilgan ishlarini qabul qildi. Alloh Ibrohimga salovat va salomlar yollasin. Alloh Ismoilga salovat va salomlar yollasin. Alloh payg'ambarimizga salovat va salomlar yollasin. Ibrohimning Sora ismli boshqa xotini ham bor edi. Ibrohimning bu xotinidan tug'ilgan Ishoq ismli o'g'li ham bor edi. Ibrohim va Ishoq Shomga yerlashdilar. Ishoq otasi va akasi Makkada Alloh uchun uy qurganlaridek Shomda ham bir uy qurmoqchi bo'ldi. Ishoq alayhissalom Shomda qurgan bu masjid Baytul Muqaddasdir. Bu masjid Alloh atroflariga barokatlar yog'dirgan Aqso masjididir. Alloh taolo Ismoilga ko'p farzandlar berganidek, Ishoqqa ham ko'p farzandlar berdi. Ularning ichida ko'plab payg'ambarlar va podshohlar bor edi. Ishoqning Yaqub ismli bir o'g'li bor edi. U payg'ambar edi. Yaqubning 12 ta o'g'li bor edi. Yusuf ulardan birisi edi. Qur'oni Karimda Yusufning ajoyib qissasi bor. Keling bolajonlar, bu hikoyani keyingi dasturimizdan boshlab sizning e'tiboringizga havola qilaylik. Hamma yaxshi narsa bolajonlar uchun. Bu shiorni chindan ham hayotga tatbiq etmoqchi bo'lsak, kelajak avlodga eng yaxshi narsalarni ilmog'imiz lozim. Bolalarimizning kelajakda salohiyatli inson bo'lishlari faqat va faqat bizga bog'liqdir. Navruz radio kanali orqali yakshanba kuni soat 8:00 da efirga uzatilayotgan Bolalar dunyosi eshitirishining iymon uchquni deb nomlanmış sahifasi bu borada bolajonlarimizga katta yordam beradi. Bolalar tilida so'zlab berilajak hikoyalar, kelajak avlodning bilishi lozim bo'lgan qoidalar nafaqat kichkintoylarimizga balki katta yoshlilar uchun ham yetarli saboq bo'ladi degan umiddamiz. Iymon uchquni dasturi yakshanba kuni soat 8:00 da.